Hammaga salom bolalar, sizlar bilan har doimdek Beka. Bugungi videomiz harbiy qismga ikkinchi rang bo'lib ishga kirdim. Juda yoqdi menga. Ikkinchi rangdan kishini olasiz, keyin mashinalar hayda olasiz. Faqat bitta mashina hayda olarkansiz. Lider kim desanglar, lider Turon aka. Turon akani YouTube kanali bor, bilasizlar. Turon aka eng zo'ri men uchun. Agar sizlar ham men bilan ishlamoqchi bo'lsanglar, men bu joyga harbiy qismga suhbat boshlandi deb nima qiladi, e'lon beradi. Mana joyga kelasizlar. Telefon nomerim mana bu hozir. Mana bu telefon nomerim. Iya, men otib yotdi. Hozir itaraman, ko'rasizlar. Men bunaqalarga tupurib qo'yganim bor. Shunaqa gaplar. Nishonlab qo'yishim kerak shunlarni. Otishma qilyapti bu pidaras. Ya, o'lib qoldik. Hech qisi yo'q. Bo'lib turadi. Tak. Sojida, ya Sojida. Lazizbek meni jo'ram edi. Hozir videomiz ana shu bilan iborat edi. Hammaga xayr, sizlar bilan har doimdek Beka.